Qarangki, tuzoqni qarg'aga qo'ymaydilar. Tuzoqni chimchiqqa qo'ymaydi. Tuzoqni bulbulga qo'yadi. Chunki bulbulni shirin nolasi bor. Bulbulni suxani bor. Qarg'ani qag'irlagani hech kimga yoqmaydi-da. Bir bog'bon ham bog'ida ishlab tursa, bir bulbul kelib shunday bir chiroyli sayrabdiki, bog'bon ishqiboz bo'lib qolibdi. Ertaga tuzoq olib kelaydi, shu bulbulga qo'yib ushay deb, ertasiga o'sha bulbul qo'nib turgan daraxtga tuzoq qo'yibdi. Bulbul tuzoqqa ilinibdi. Bulbulni olib kelib qafasiga solib, endi maza qilib eshitib yotaman desa, bulbul so'zlabdi odamchasiga: "Ey bog'bon, endi uyingni vakili bo'ldim, a'zoyi bo'ldim. Sanga ham bir yaxshilik qilib qo'yay. Man qo'nib turgan o'sha daraxtni tagida bir xum oltin ko'milgan ekan, man ko'rdim. Borib kavlab ol." Rostmikin deb bog'bon o'sha daraxtni tagini kavlasa, bir xum oltin chiqibdi. Xursand bo'lib bog'bon kelib bulbulga: "Bulbul, juda dono, ko'zi o'tkir bulbul ekansan. Bir savolim bor. Shundoq ko'zingni o'tkirligi bilan yerni tagidagi xumni ko'ribsan. Nimaga ro'parangda turgan qo'poldan qo'pol tuzog'imni ko'rmading? Shakkoklik qilma, inson. Sani domingga ilinish, sani uyingda qafasingda turish bu mani taqdirimda bitilgan. Taqdirdagi bor ishga zukkolik, ko'zi o'tkirlik, chaqqonlik ketmaydi. Manman degan zo'rlar bir yosh bolani ishini qilib qo'yishadi taqdir bo'ladigan bo'lsa. Manman dono deganlar nodonni ishini qilib qo'yishadi. Taqdirdan qochib qutulib bo'lmaydi, azizlar. Mo'min musulmonni eng katta bu dunyodagi yutug'i taqdiri azalga iymon keltirishida. Boshiga nima kun kelsa, yaratgan Ollohdan deb bilib, o'ziga o'zi dalda berib, har qanday musibatlarni yengishda.